Qancha deyapsiz aka? 8,5 deyapti ekan. 8,5. Kami bor. Kami bor aka. Dadilagan aka. Necha pul deyapsiz aka bu qo'zilarni? Beraverasiz aka. Hay necha pul? 46 qilishyapti. 46 qilyaptimi ekan? Xo'p. 23 tana? Erkak? Qurtolimi? Urg'och ekan. 23 tana. Mana shu ikkovini 10 million 300 qilyapti ekan. Bolasi bormi ikkovini ham? Erkakmi, urg'ochimi? Bittasi urg'och, bittasi erkakmi? 5 million 150 dan bo'layotganda. Ha? To'rt yarim qildi, o ketgan orqasidagini. 4,5 qildi orqasidagini. Mana mollarni 42, 43 dan olibdi. 4 million qilyapti mana onani. Bo'g'oz aka. Mashinasini 4 million qilyapti, 4 million. Bermayapti. Ashuna aytib. Oldingizmi? Yo'q, kelishmadi. 5 bering deyapti. 5 bering deyaptimi? Nargisi-chi, nargisini oldingizmi o'ziniki bilan? 42, 43. Narigi 42, 43 oldimi? Bo'g'ozmi ular ham? Ha. Hojiga qancha beraman? Besh yarim milliondan ekanda ya. Yo'q, birov monga aka 11 million bersa 12 million beraman men. Labiz menda. Necha pul beryapti? 11 million. 11 million. 11 million bersa 12 million berib olib ketaman. Bo'g'oz ekan aka, Kechki. Kechkimi? Kechkiroq, xolos, mana shu bola o'ldirib olsin deb. Yig'ondan yig'onga berib qo'yavering, boring. Bering. Keling aka, 3 kishini yalintirib yuboryapsiz. Bering aka. Yo'q, yalintirgansizmi? Aka, bitta gap tunesizmi, ha? Bitta gap tunesizmi? Gapiraman. Xo'p, bo'ldi. Chiqimingizni beraman, 100 mingdan 200 ming beraman. Aslida o'zi sog' oldim. Xursandmisiz? Men erkakman. Davay. Sotingmi uni aka? 100 ming. Yo'q, sotmaydi ekan bu yoq. Oltidan beri olib ketaver. Bir kere kelyapti. Ekan bu yana bolalar. Necha puldan shepim? Qochinglar, Bobur keldi, qochinglar. Kim keldi? Necha pul qilyapsiz aka? 16 ga 200 ming yo'l so'rayapti. Qaysinisiga? Uchovi. Choy 16 pul. 200 ming. Qisir. 16 ga. Ozmas. Qisirmi emas? Ha. Yaxshi. Men ham 20 ta baqodimda. Qisir qo'y arzon olib ketdi. Ikki yarim deyapti, o sariqqa. 2,5 beraman deyapti. Gapirib qo'ymayapti. Arqon kimdan? Boya o'zi bundalar eshitib o'tyapti. 5 milliondan deyapti. Kam bor ekan. Ya, menda qasi ikkasini suvga borib suvarmay olib kelagin aka. Necha 86 kilo chiqdimi? 87. 87 mi? Necha puldan bo'ldi yo tortib olasizmi? Sen kim bor? 8 million qildi. Ha, 8 million qildi, ikkovini. Necha pul berdingiz? 78 berdim. 78 berasiz. Bolasimi? Yo'q, yo'q, boshqa. Do'stim, bering buni. Qo'ying, mashina bilan umrni o'tkazib yubormaylik. Endi bir yo'l ana. Yo'q, siz o'g'lim o'g'lim. Yo'q, qana qilib do'stim, bir yo'l ana bir ketdi. Oling desa mali qilyapti. Yo'q, boshqa qilib shunga ham beradi. Bering. Bo'pti, siz shu foyda Berib kelsak, do'stim. Men yo'q bola. Shundan katta bo'lar ham beradi. Qo'y yomon osildi endi shu bolaga. Bo'pti, mayli. Akam ulamayapti. Akam ulamayapti. Akam ulamayapti. Foyda qilsa olinglar. Foyda qilsa olinglar.